Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan har doimgidek shov-shuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Boshlanib qaytalmaydi unaqa yoshli ko'rnak olmaylar menda. O'tkazilayotgan tekshiruv tadbirlari davomida bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Davlat raqam belgisini yetib transport vositasini boshqarish, transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum bo'lgansiz. Haydovchi guvohnomangiz bormi yoningizda? Tegishli hujjatlaringiz. Joriy yilning 1-iyul kunidan boshlab 2012-yilgacha berilgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi. Almashtirishga ulgurmagan fuqarolar jarima to'laydimi? Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi soni orqali tanishtirib o'tamiz. Dastlab hafta davomida ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Axborot texnologiyalar zamonasida ma'lumot va xabarlarni tezlikda ulashish va qabul qilish odatiy tusga kirdi. Shu sababli jamiyatda insonlar o'zlarining kundalik bajarayotgan ishlarini yoki biror bir yangiliklarni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylayotganligi va bu bilan ular o'zlari bilgan va bilmagan holda qaysidir ma'noda targ'ibotchiga aylanib qolishmoqda. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, bloger yoki boshqa ijtimoiy tarmoq vakillarining u yoki bu mahsulotlarni reklama qilish yoki boshqa jarayonlarda qoidalar, qonunchilikda belgilangan normalarga amal qilishlari shart hisoblanadi. Ijtimoiy tarmoq vakillari juda yaxshi taniydigan ushbu bloger qoidalarga amal qilmasdan o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ygan holda Toshkent shahrining markaziy ko'chalarida yuk elektrotritsiklda odam tashish qoidalarini buzib, bir nechta fuqarolarni transport vositasi bortida tashib yurgan va ushbu holatni ijtimoiy tarmoqlarga keng tarqalishiga sababchi bo'lgan. Mirzo-Ulug'bek tumani ekopark yonida o'sha stanshi bolalar bilan ozgina hazil qilib video olgan edik. U video o'zimiz tanishim bu bola uyushtirib qilgan edik. Lekin u keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Boshqa unaqa qaytarilmaydi. Unaqa yoshli o'rnak olmaylar mendan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima jazosi qo'llanildi. Yuqoridagilarga ko'ra, siz biror bir faoliyat bilan reklama yoki boshqa kunlik ishlaringizni videoga olib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatishdan avval ushbu harakatlarning huquqiy oqibatlari haqida o'ylab ko'rishingizni, huquqiy bilimlaringizni oshirishingizni so'raymiz. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda tezlikni qayd etuvchi radarlarga tushgan huquqbuzarliklarning video tasviri bo'lmasa, Photoshop dasturida ishlangan degan xulosa qilinadi va jarima bekor qilinishga asos bo'ladi sarlavhasi bilan tarqalgan video yuzasidan munosabat beramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda tezlikni qayd etuvchi radarlarga tushgan huquqbuzarliklarning video tasviri bo'lmasa, Photoshop dasturida ishlangan degan xulosa qilinadi va jarima bekor qilinishiga asos bo'ladi degan xabarlar tarqalmoqda. Bu xabarlar asossiz va haqiqatga to'g'ri kelmaydi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 21-aprelidagi 231-sonli qaroriga ko'ra, tadbirkorlik subyektlari tomonidan o'rnatiladigan yo'llardagi ayrim qoidabuzarlik holatlarini qayd etadigan kameralar bo'yicha talablar belgilangan. Mazkur qaror bilan tasdiqlangan nizomning 2-lavhasiga ko'ra, qoidabuzarlik holati aks etgan 6 soniyadan 10 soniyagacha bo'lgan video lavha va uning havolasi ma'muriy amaliyot kompleks avtomatlashtirilgan axborot tizimiga yuborilishi kerakligi ko'rsatilib o'tilgan. Xo'sh, video lavha nima uchun kerak? Yo'llarda maxsus kameralar orqali aniqlanadigan shunday qoidabuzarlik turlari bor. Ayrimlarini sanab o'tamiz. Qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomonga chiqib harakatlanish, svetoforning ta'qiqlovchi ishorasida harakatlanish, svetoforning ta'qiqlovchi ishorasida to'xtash chizig'ini bosib to'xtash, shuningdek, yo'ldagi bir uzluksiz yo'l yotiq chizig'ini bosib harakatlanish kabi qoidabuzarlik holatlarining sodir etilish jarayonini ma'muriy amaliyot xodimi video lavha orqali ko'rib, yo'l harakati qoidalariga yondashgan holda tegishli tartibda tasdiqlaydi. Tezlikning me'yordan oshirilishi esa maxsus avtomatlashtirilgan kamera orqali qayd etiladi. Xodim ushbu jarayonda kamera orqali olingan fotosuratdagi davlat raqam belgisiga e'tibor qaratadi va belgilangan tartibda qoidabuzarlik holatini tasdiqlaydi.
Ko'rib turganingizdek, mazkur jarayonda boshqa qoidabuzarliklar singari tezlik bilan bog'liq holatda videolavha talab etilmaydi. Ya'ni barcha jarayonlar tezlikning belgilangan me'yordan ortiqligi, ya'ni o'lchovlari maxsus kamera orqali qayd etiladi. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 20-sentyabrdagi 247 sonli qaroriga asosan, jamoatchilik nazorati sifatida fuqarolar yo'lda qoidabuzarlik holatini ko'rganlarida video registrator yoki qo'l telefonlari orqali videoga olib, video jarima dasturiga yuborishlari mumkin. Mazkur jarayonda ham yuqorida aytib o'tganimizdek video talab etiladi. Sababi videoni ko'rish orqali ma'muriy amaliyot xodimi qoidabuzarlik alomati mavjud yoki yo'qligini o'rganadi va belgilangan tartibda tasdiqlaydi. Tushuntirishimiz yakunida yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Tezlikning me'yoridan oshirilishi bilan bog'liq qoidabuzarlik holati maxsus kamera orqali avtomatik tarzda qayd etiladi. Ya'ni xodim qo'shimcha tarzda video lavhaga e'tibor qaratilishi talab etilmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda aytilganidek, fotosuratni Photoshop orqali o'zgartirish mumkinligi noto'g'ri, haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Maxsus dasturlarda Photoshop mavjud emas, suratlarni hech qanday tarzda, hech qanday usulda o'zgartirib bo'lmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mazkur video bo'yicha quyidagilarni ma'lum qilamiz. Joriy yilning 3-iyul kuni soat taxminan 07:40larda Toshkent shahar Mirobod tumani Qo'yliq to'r mavzesida joylashgan avtomobil yuvish shoxobchalarining birida 1998-yilda tug'ilgan avtomoyka ishchisi fuqaroga tegishli Gentra rusumli avtomashinani olib qochgan. Transport vositasini olib qochgan shaxsni ushlash maqsadida Toshkent shahrida maxsus reja amalga oshirilgan. Gumonlanuvchi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, transport vositasini katta tezlikda boshqargan va svetoforning taqiqlovchi chirog'iga hamda yo'l patrul xizmati inspektorlarining to'xtash haqidagi qonuniy talablariga bo'ysunmagan. Olingan ma'lumotga asosan transport vositasi Toshkent shahar Maxtumquli ko'chasi bo'ylab Mirzo Ulug'bek ko'chasidan Yangi O'zbekiston bog'i tomonga harakatlanib ketayotganligi aniqlangan. Soat 9:45larda Maxtumquli ko'chasidagi chorrahada yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan yo'l to'silib, olib qochilgan transport vositasini to'xtatish choralari ko'rilganda, haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorlarining qonuniy talablariga bo'ysunmay, to'xtashdan bosh tortgan hamda transport vositasida fuqarolarning hayoti va sog'lig'iga xavf tug'dirib, yo'lda qarama-qarshi harakatlanib, 3 ta avtomashinaga qasddan texnik shikast yetkazib, ichki ishlar organi xodimlarining hayotiga xavf tug'dirgan holda transport vositasini xodimlar tarafga boshqarishda davom etgan. Ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida avtomashinani olib qochgan shaxs ushlangan. Jinoyat sodir etgan shaxsni ushlash jarayonida boshqa og'irroq oqibatlarni oldini olish maqsadida O'zbekiston Respublikasining ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonuni talablari asosida ichki ishlar organlari xodimlari o'zlariga biriktirilgan o'qotar qurolni qo'llagan. Qurolni qo'llash jarayonida hech kimga shikast yetmagan. Yuqoridagi holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 267-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va gumon qilinuvchi protsessual tartibda ushlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Yuqoridagilarga ko'ra barchangizdan avtomobilingizga e'tiborli bo'lishingizni, ochiq va kalitini qoldirib tashlab ketmasligingizni, avtomoykalarda va avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalarida transport vositangizni boshqa shaxslarga ishonib topshirib ketmasligingiz bo'yicha yana bir bor ogohlikka chaqiramiz. Qoidalarni qasddan mensimagan ushbu haydovchilarning harakatlari ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuvga sabab bo'ldi. Не засекал время, когда вылетали из паника. Ты как всегда хотела, но все же вышло без фотика. И кто бы мог подумать, что в беленьких бантиках ты могла скрывать граммы голименьких наркотиков. Не засекал время, когда вылетали из паника. Ты как всегда хотела. Mazkur holat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, avtomashinalar va haydovchilar aniqlanib, haydovchilarning har biriga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2 qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida, ya'ni 3.300.000 so'm jarima jazosi qo'llanilib, avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi. Men o'zimga tegishli bo'lgan Gentra mashinasida 40A980 SV nomerli mashinada Buxoroga dam olishga borganman. O'zim o'rtoqlarim bilan o'sha kuni kechga yaqin qoidabuzarliklar qilganmiz. Uni videolari ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgan. Hozir Farg'ona viloyati ichki ishlar bo'limidamiz. Tushuntirishlarini xodimlar olib borishdi. Qilgan ishimiz noto'g'riligini bildi. Boshqa bu holatlar takrorlanmaydi. Shahar bizniki, shahar bizniki.
İctimoiy tarmoqlarda ko'rib turganingizdek, ushbu Lacetti rusumli transportlar haydovchilar tomonidan guruh bo'lib harakatlanib, avariya holatini yuzaga keltirib, ushbu holatni o'zlari video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqda tarqatishdi va ko'plab ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Olib borilgan surishtiruvlar davomida ushbu haydovchilar Jizzax viloyatining Zomin tumanida istiqomat qiluvchi shaxslar ekanligi aniqlandi va albatta ushbu transportlar aniqlanib, ularning haydovchilariga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va transport postaları jarima maydoniga qo'yildi. Тут так сыро без тебя, да тут серо, как всегда. Снова с крыш течет вода, осень станет вальсом и закружится листва. İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan gaz balonida sodir bo'lgan portlash hodisasi yuzasidan ma'lumot beramiz. 2023-yil 9-iyun kuni soat 10:00 Toshkent viloyati Parkent tumani hududidan o'tgan tur R15 avtomobil yo'lining 60-kilometrida joylashgan gaz quyish shoxobchasida Nexia rusumli avtomobil yoqilg'i olayotgan vaqtda transport vositasiga o'rnatilgan bir dona gaz balonida portlash sodir bo'lgan. Portlash natijasida ushbu Nexia avtomashinasi orqasida to'xtab turgan Damas rusumli avtomashinasi haydovchisi tan jarohati olib shifoxonaga murojaat qilgan va birinchi yordam ko'rsatilib, uyiga ruxsat berilgan. Portlash natijasida avtomashinalar salonida boshqa fuqarolar bo'lmagan, avtomashinalarga moddiy zarar yetgan. Mazkur holat yuzasidan hozirda Parkent tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda Namangan Qo'qon ko'chasida Damas avtomobili yo'l bo'yidan o'tayotgan yosh bolani urib ketdi sarlavhasi bilan tarqalgan yo'l transport hodisasi yuzasidan ma'lumot beramiz. Joriy yilning 28-iyun kuni soat 10:00 atrofida 2000-yilda tug'ilgan fuqaro Damas rusumli transport vositasini Namangan shahar Qo'qon ko'chasi bo'ylab boshqarib ketayotgan vaqtida harakat xavfsizligini ta'minlay olmay, yo'lning kesib o'tayotgan 2016-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan piyodani urib yuborgan. Hodisa oqibatida piyoda tan jarohati olgan va haydovchi tomonidan zudlik bilan shifoxonaga olib borilgan. Hozirda voyaga yetmagan piyodaning sog'lig'i yaxshi bo'lganligi sababli shifoxonadan yashash xonadoniga ruxsat berilgan. Mazkur holat yuzasidan Namangan shahar yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yo'l transport hodisasi bo'yicha ma'lumot beramiz. Joriy yilning 30-iyun kuni soat 11:30 Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 avtomobil yo'lining 997-kilometrida Samarqand-Toshkent yo'nalishida Chatman rusumli yuk avtomobili haydovchisi Samarqand-Jizzax yo'nalishida boshqarib ketayotib, tormoz tizimida kelib chiqqan nosozlik sababli rul boshqaruvini yo'qotib, oldida bir yo'nalishda harakatlanib ketayotgan avtomobillarga urilib, Nexia 3 rusumli avtomobilning orqa qismiga urilishi natijasida Cobalt, Epica, Sinotruk va Howo rusumli yuk avtomobillari va Lacetti rusumli avtomobillarga borib urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Epica rusumli avtomobil orqa o'rindig'ida bo'lgan 2 nafar yo'lovchilar, opa singillar tan jarohati olib vafot etgan. Chakman rusumli yuk avtomobil haydovchisi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan Sharof Rashidov tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuvga sabab bo'lgan Ohangaronda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi bo'yicha ma'lumot beramiz. Joriy yilning 30-iyun kuni soat 15:30 Toshkent viloyati Ohangaron tumani hududidan o'tuvchi Tur R2 avtomobil yo'lining 48-kilometrida Damas rusumli avtomobil haydovchisi rul boshqaruvini yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketib, ushbu yo'nalishda harakatlanib ketayotgan Istana rusumli avtomobilni harakat yo'nalishiga chiqib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi natijasida 2 nafar fuqarolar afsuski vafot etgan. 4 nafari og'ir va o'rtacha og'ir hamda 13 nafari turli xildagi yengil jarohatlar bilan tibbiyot birlashmalariga murojaat etgan. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Xorazm viloyatida o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi.
Transport vasitangizga qaraytirilgan old aynalarini plyonka o'rnatib qo'yasiz. Hozir elektron planshet orqali tekshirib turibmiz, ruxsatnomasi yo'q. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtotransport vositasi vaqtinchalik ushlab turilishi uchun jarima maydonidan qo'yib turiladi. Hurmatli haydovchi, hozir belgilangan tartibda yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan to'xtatilib, transport vositangizning yon aylanlarini qaraytirilganini tekshirib ko'rdik, ya'ni 11% o'tirib turibdi yorug'lik o'tkazuvchanligini. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtotransport vositasi vaqtinchalik ushlab turilishi uchun jarima maydonidan qo'yib turiladi, ya'ni me'yoridan ortiq qaraytirib qo'ysiz. Oldi yon aylanlarini. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turdi, to'xtamasdan harakatlanib tursin. Nima o'yladim? Boshqani to'xtatdi menga bu andakini. Ya bir motosport chiqdi-ku sizlar. Yozi ichki yo'lda harakatlanib tursiz, sizni kuzatib kelib turibmiz. Ya'ni haydovchilik guvohnomasini ham so'rab turibmiz. Haydovchilik guvohnomangiz yo'q ekan, to'g'rimi? Oldin spirtli ichimlik iste'mol qilib, transport vositasini boshqarganingiz uchun sud tartibida transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum bo'lgansiz, to'g'rimi? Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ya'ni ikkita qoida buzilishingiz yuzasidan, ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorini qonuniy talabini bajarmaganingiz, shu bilan birgalikda tegishli hujjatlarsiz avtotransport vositasini boshqarganingiz uchun. Hujjatlaringiz bormi tegishli? Yo, transport vositasini tegishli hujjatlar bilan haydashingizga. Yanınızda haydovchilik guvohnomasi yo'q, to'g'rimi? Biometrik pasport bormi? ID karta mı? Yo'q, ang. Hurmatli haydovchi, sizning shaxsingizga aniqlik kiritiladi elektron planshet orqali. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasiga asosan transport vositasi vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydonidan qo'yib turiladi. Hurmatli haydovchi, hozir yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turdi, to'xtamasdan harakatlanib tursiz. Ya'ni alkotestr moslamasi orqali tekshirib turibmiz, spirtli ichimlik iste'mol qilgan ekansiz. Spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas-ku, shunchalik aytilib turibdi, shunchalik tushuntirilib turibdi. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ya'ni spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomashina boshqarib yurganingiz uchun avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydonidan qo'yib turiladi. Hurmatli haydovchi, yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi, ya'ni transport vositangizda davlat raqam belgisiz boshqarib ketib tursiz, o'z boshimchalik bilan yetib qo'ysiz. Hozir so'rab turibmiz, avtomashina salonidan olib berib tursiz. Mumkin emas-ku? Nima mumkin emas? Davlat raqam belgisini yetib transport vositasini boshqarish. Yuqoridan qistirib kelolmayanimi, yo'qmi, mototsikl yotimmi, bo'lganmi, boshqarganimi deb. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtotransport vositasi vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydonidan qo'yib turiladi. Haydovchilik guvohnomangiz bormi yonizda, tegishli hujjatlaringiz? Yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmay turibsiz. Yo'q, yo'q, ang. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydonidan qo'yib turiladi. Siz durib turing. Hurmatli harakat ishtirokchilari, biz jarayonlarni to'liq namoyish qildik. Xulosa esa uningizga havola. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan harakat ishtirokchilariga qulayliklar yaratish bo'yicha ishlar jadallik bilan davom etmoqda. Xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturida belgilangan vazifalardan kelib chiqib, joriy yilning 5 oy davomida respublika bo'yicha ekspluatatsiya va montaj bo'linmalari tomonidan 134 ta transport, 75 ta piyodalar svetoforlari o'rnatildi. Maktablarning oldilariga 42 ta svetofor qurilmalari, 642 ta sun'iy notekisliklar o'rnatildi. 12340 ta yo'l belgilari, maktablar oldidagi 1217 ta tezlikni cheklovchi yo'l belgilari o'rnatildi. 22400 ta eskirgan yo'l belgilari yangisiga almashtirildi. 458 000 km uzunlikdagi yo'llarga yo'l yotiq chiziqlari chizildi. Shuningdek, maktablarda 537 ta yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinfxonalari, mahallada va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida 731 ta yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maydonchalari tashkil etildi.
Birgina Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, 2023-yil o'tgan davr davomida 25 ta transport, 12 ta piyodalar svetoforlari o'rnatilgan bo'lsa, yil davomida yana 70 ta svetofor qurilmalari o'rnatilishi belgilandi. Maktablarning oldilariga 72 ta sun'iy notekisliklar o'rnatildi. 1914 ta yangi yo'l belgilari, maktablar oldida 408 ta tezlikni cheklovchi yo'l belgilari o'rnatildi. 768 ta eskirgan yo'l belgilari yangisiga almashtirildi. Shuningdek, Toshkent shahrining barcha ko'chalarida jamoat transportlarining erkin harakatiga, svetofor va yo'l belgilarining ko'rinishiga to'sqinlik qilayotgan 665 ta daraxt shoxlari kesilib, butash ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu tadbirlar nafaqat Toshkent shahrida, balki butun respublika hududi bo'yicha jadallik bilan amalga oshirilmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan bolalarga muntazam ravishda yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilimlar berib boriladi. Xususan hozirda yozgi oromgohlarda dam olayotgan bolalarga yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilimlar berilmoqda. Yakunlar ekanmiz, barcha harakat ishtirokchilaridan eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni o'z muddatlarida almashtirib olishlarini yana bir bor eslatamiz. Joriy yilning 1-iyul kunidan boshlab 2012-yilgacha berilgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi. Agarda siz 30-iyun kuniga qadar haydovchilik guvohnomalarini almashtirishga ulgurmagan bo'lsangiz, 1-iyul kunidan keyin ham 2012-yilgacha olingan haydovchilik guvohnomalarini hech qanday jarima to'lovlarisiz va imtihonlarsiz almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Muddati o'tgan yoki belgilangan muddatlarda almashtirilmagan haydovchilik guvohnomasi bilan avtomobil boshqargan taqdiringizda sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi bilan hujjatsiz boshqarish sifatida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishini eslatib o'tamiz. Hurmatli fuqarolar, sizlarga qulayliklar yaratish, haydovchilik guvohnomalari va avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni tez va qulay almashtirilishi uchun Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining barcha hududiy ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalarida sifatli xizmat tashkil etilganligini ma'lum qilamiz. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnoza Jabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini unutmang. Hafta davomida a'lo kayfiyat va xavfsiz yo'llar sizlarga hamroh bo'lsin.